Dunyodagi virus 20 grammga bormaydi deyapti. Hammasini to'plab, odamlardan to'plab olib kelib taroziga qo'ysa, 20 gramm chiqmaydi deyapti. Bu nima degani? Ollohni 20 grammga bormaydigan lashkari hammamizni наковальня o'tkazib yubordi. Tizzalatib yubordi. Olloh, Olloh dedirib yubordi. Bir rosa puldor odam aytdida, "Qora aka," dedi, "bu kasal shunday kasal ekanki, pul ham qutqarolmadi", deyapti. Pul. Jigarini olib borib 30 ming, 40 ming yevroga operatsiya qildirib kelyapti. Buyrakni 25 ming, 30 ming dollarga пересадка qildirib kelyapti. Qilyapti, qilyapti. Lekin o'sha bola aytyapti, "Nimaga unday deyapsam, shunaqangi puldor o'rtoqlarim o'ldi", deyapti. Shuna boylar bor, ancha-muncha odamni boy demaydi. O'sha ancha puldor odam "Shunaqangi puldor o'rtoqlarim o'ldi", deyapti. Pul qutqarolmadi bu kasalni deyapti. Nimaga? Chunki Olloh aytdi-da buni. Olloh bo'lsin degan ishni hech kim to'xtatolmaydi.